Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Navoiy viloyati Navoiy shahariga 18 talik shunaqa poliuretandan tayyorlangan Istanbul variantdagi stol stullarimizni bugun xaridorimizni xonadoniga jo'natib beramiz. Bu zakazga binoan tayyorlangan, buni hamma joylari shunaqa plastmassadan bo'lgan. Sinmaydigan, hozirgi kundagi eng xaridori ko'p shunaqa stollarimizdan, sotuvdagi ham eng ko'p so'ralayotgan stollarimizdan shular asosida bo'lyapti. Buni har xil расцветка lari bor, ranglari oq, жемчуг цвет da, shampan цвет da, materiallarni o'zgartirish imkoniyatlari hammasi o'zimizda mavjud. Zakazga binoan xonangizni rangiga, обой ingizga, pardalaringizga moslab xohlagan цвет da tayyorlab chiqarib beraveramiz. 5,5 metrga yana 120 santimetrlik bo'lgan xontaxtamiz, oyoqlarini shunaqa chayon simalardan 3 talik, yonlarini esa plastmassa gullardan, bagetlardan qoplab berganmiz. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, to'liq ma'lumotini katta videoda kanalimizga joylaymiz. Bizdan uzoqlashmaysizlar.